biz umumiyazlik xalqimizdan har qanday xizmat qilayotganlarni qo'llash. Mayli biz bilan mush maydonda bo'lsin yoki bo'lmasin, lekin muhimi nima desa, haqiqiy samimiylik bilan vatanning, xalqning davosini qilayotganlarni qo'llash, ular bilan hamkorlashish. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, o'zimiz qilayotgan bir ishni hamma odam mushni qilish kerak. Buningdan boshqasi foydasiz. Buningdan boshqaning keragi yo'q deydigan bundaq tushunchalardan qutulish hammamizningki kelgusidagi xizmatining gullanishi, rivojlanishi, g'albi yo'liningki qisqarishiga eng foydali yo'l shu. Bizning da'vo yo'ldagi xizmat ustidagi xalqimizning yetakchilarimizningki har birining alohida bir xil birsiga o'xshamaydigan alohidligi, ortiqchiligi bor. Bu bütün insanların tabiati muşundak. Bütün insanlar hemmisi fikri taraftan, iktidar taraftan alahidlikçe okşumaydı. Birisi-birisinden farklı buludu. Lekin muş farklı insanlar kaçan netice yaratalaydı. Kaçan zor galbelerini kol keltirelaydı. Dese bu farklı iktidarlık, alahidlik ba insanlar birisi-birisi bilen hemkarlaşkan vakitte. Birisi-birisinin küçüge küç qo'shgan vaqtda onundan keyin g'alba qilish, ustunlikka ega bo'lish, zolimdan qutulish andin qo'lga keldi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alloh subhanahu va taolo bugun bir oydan beri zerikmay, so'g'uqni chidab, issiqni chidab, issiqqa bo'lmadi hammamiz bilamiz. Mushaga chiqayotgan qarindoshlarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Müşahede talib tuğan qadamlarga Allah subhanahu wa ta'ala ecra ata qilsin. Mush munosabat bilan men bütün xalqimizga Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ninki bir hadisini esiltimen. O hadisning mazmuni nima desa, Peygamberimiz o'zining sahabilarini hemmisi sahabe, hemmisi Resulullah'ın ilim ügengen, Peygamberimiz bilen hem sohbet boğan, din yolunda İslam'ın güllenişi, terakki kılış üçün hizmet kıygan bozumu, lekin her birininki alahidligini, her birinin birisi-birisiga o'xshamaydigan faziletinin bağlığını bayan kıygan. Hadisning mazmuni nima desa, mesela Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu ümmetim içindeki en Allah'tan korkaydıgan. Muaz ibn Cebel halal bilen haramını bek bildiğen. De bir neçe sahabeninki alahidligini bayan kıygan. Sübtini bayan kıygan. Men bu hadisini oturup koyuştaki maksat nima desa, bizning da'vo yo'ldagi xizmat ustidagi xalqimizning yetakchilarimizningki har birining alohida bir xil birsiga o'xshamaydigan alohidligi, ortiqchiligi bor. Bu bütün insanların tabiati muşundak. Bütün insanlar hemmisi fikri taraftan, iktidar taraftan alahidlikçe o'xshamaydi. Birisi-birisidan farklı buludu. Lekin mush farklı insanlar kaçan netice yaratalaydı. Kaçan zor g'albelerini qo'lga keltirelaydı. Dese bu farklı iktidarlık, alahidlik ba insanlar birisi-birisi bilan hamkorlashgan vaqtda, birisi-birisining kuchiga kuch qo'shgan vaqtda onundan keyin g'alba qilish, ustunlikka ega bo'lish, zolimdan qutulish andin qo'lga keldi. Peygamberimizin sahabeleri aşındak her xil alahidlik, her xil birisi-birisiga o'xshamaydigan ustunlik ba deganlikning o'zi masalan Ebu Bekir Allah'ın bak qo'rqaydi deganligi boshqalar qo'rqmaydi degan gap emas. Ali ibn Abi Talib manda deganlik boshqalarda o sifat yo'q deganlik emas. Balki her bir sahabening ma'lum tarafdan ortiqchiligini bayon qilish, ma'lum tarafdan alahidligini bayon qilish. Shuning uchun bizning xalqimizning ichidagi bütün da'vo egillarida xizmat qilayotganlarda
her birde okşamaydigan, birisi-birisinden farklı boğan alahidlik, birisi-birisinden farklı boğan iktidar tepelidi. Şunun için biz menagi çıkıvatkanlar mesela, yaki buyagi çıkmay, baş hizmet kılıvatkanlar, hemmisininki küçü birleşken vakitte, hemmisinin arasında hemkarlık boğan vakitte, andın çoğu hizmetimiz neticelik ve şundakla kalbimizden yolu yakınlaşıdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeni bir hadiste bu insanların farklı ikenligini bayan kılıp nemi degen deyse, kıyamet günü namaz okuganlar cennetning namaz deb ishga şu ishdan chaqirludi. Cihat qilganlar cennetning cihat deb ishga şu ishdan chaqirludi. Sadaqa berganlar cennetning babu sadaqa deb ishga şu ishdan chaqirludi. Ramazan tutganlar cennetninki rayyan deb bir ishga şu ishdan chaqirludi degan. Buningdan namaz okuganlar deganlikning o'zi boshqalar namaz o'qimaydi deganlikmi? Yoki Ramazan tutganlar deganlikning o'zi boshqalar Ramazan tutmagan demakchimi? Albatta undaq emas. Lekin şu amallarga alohida ko'ngil bo'lganlar. Namaz desa yolg'iz farz namazlardan to'xtab qolmay, balki sunnat, nafl, tahajjuddan iborat nurg'un Allohga yaqinlashtiradigan namaz ibodatni mustahkam tutganlar deganlik. Buningdanmi cennet kirdigan, yani insonni müminni cennetga kirgizdigan amallarni har bir insonning o'zininki alohida ko'ngil bo'lgan, alohida kuch chiqargan, alohida his qo'shgan xizmatlariga qarta bo'ldiganligining dalili. Shuning uchun biz umumiyatlik xalqimizdan har qanday xizmat qilayotganlarni qo'llash, mayli biz bilan mush maydonda bo'lsin yoki bo'lmasin, lekin muhimi nima desa, haqiqiy samimiylik bilan vatanning, xalqning davosini qilayotganlarni qo'llash, ular bilan hamkorlashish. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, o'zimiz qilayotgan bir ishni hamma odam mushni qilish kerak. Buningdan boshqasi foydasiz. Buningdan boshqaning keragi yo'q deydigan bundaq tushunchalardan qutulish hammamizninki kelgusidagi xizmatining gullanishi, rivojlanishi, qalbi yo'lininki qisqarishiga eng foydali yo'l shu. Shuning uchun biz necha vaqtdan beri ta'kidlab kelayotgan gap nima desa, xizmat qilayotganlar hammamiz oldimizga qarab mangayli, yonimizga, keynimizga qaramayli. Yonimizga, keynimiz qaramasdan xizmatimizni olg'a ilgariltib menishimiz lozim. Allah subhanahu wa ta'ala hammamizni ash payg'ambarimiz bayon qilgan hem namazning ishkidan, cihatning ishkidan, Ramazonning ishkidan, sadaqaning ishkidan va boshqa jannatning ishkilaridan hammasidan chaqiriladigan yaxshi bandalardan, yaramliq mu'minlardan qilsin. Yuqoridagi ikki hadisni o'ttirib qo'yishdik maqsad alayda yuqoridan eslatdim. Nima desa, biz xizmat ustidagi da'vo yo'lidagi insonlar turli yo'lda mangan bo'layli. Hammamizning qalbimizning yo'li nima desa, hammamizning hamkorlashishining bo'lishi. O'zaro Xitoy qarshi, zolimga qarshi harakatda birlikning, hamkorlikning bo'lishi, birsimizning qilayotgan xizmatini qo'llashi, birsimizning qilayotgan xizmatini kunaytishga urinmaslik mana bu qalbining yo'li qarindoshlar. Allah subhanahu va taolo bizni hamma qarindoshlarimizga, xizmat qilayotganlarga, da'vo yo'ldagi sabdoshlarimizga nada bo'lishdan qat'iy nazar, qandoq maydonda bo'lishdan qat'iy nazar, hammasini yaxshi ko'radigan, hammasininki tavfiq uchun duo qiladigan, hammasi bilan hamkorlashib ma'alaydigan iroda iymon ato qilsin. Alloh hammalardan rozi bo'lsin.